Davom etamiz. Mamlakatda tinchlik va osoyishtalikni saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilish ustuvor vazifalardan sanaladi. Andijonda o'tkazilgan yig'ilishda o'tgan 6 oy davomida Bo'ston tumanida amalga oshirilgan ishlar muhokama etildi. Davlatimiz rahbari taraqqiyotimiz yangi bosqichining ilk kunlaridan boshlab sud huquq, jumladan huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini tubdan isloh qilish bo'yicha qator tashabbuslarni ilgari surdilar. So'nggi 5 yilda bu boradagi ishlar samaradorligini oshirishga qaratilgan 300 dan ortiq qonun hujjatlari qabul qilindi. Xavfsiz shahar, xavfsiz mahalla, xavfsiz xonadon, xavfsiz turizm kabi huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha innovatsion g'oyalarni o'z ichiga olgan konsepsiyalar hayotga tatbiq etildi. Bo'ston tumanida bo'lib o'tgan yig'ilishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar muvofiqlashtiruvchi kengashining 2023 yil 6 oy yakunlari bo'yicha amalga oshirgan ishlari tahlil etildi. Joriy yilning 6 oyida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish hamda ularni barvaqt oldini olish borasida muayyan ishlar amalga oshirildi. Afsuski, mazkur sohada o'tkazilgan tahlillar tumanda jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshirishda jiddiy nuqson va kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi, ayrim mutasaddi rahbarlar hanuzgacha islohotlarning tub mohiyatini tushunmaganligini ko'rsatmoqda. Shu sababli erishilgan natijalar haqida emas, balki yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar to'g'risida mulohaza yuritib, kelgusidagi vazifalar belgilab olindi.